O'zbekiston Respublikasidagi Belever kompaniyasining navbatdagi rasmiy taqdimotiga xush kelibsiz. Uzoq umr ko'rish kapsulalari Super Omega. Savol tug'ilish tabiiy. Nima uchun aynan kalsiy? Yorqinoy Omonova. Hozir omadi chopgan insonga avtomobil beradigan kun keladi. Ma uddaladimi siz uddalaysiz? Ma ifladimi sizni bemalol polisdan kelish imkoniyati bor. Agar sen olamni o'zgartirmoqchi bo'lsang, birinchi o'zingdan boshla. İnsan o'ylab topgan narsaga inson xohlaganicha erishishi mumkin.